Dasturimiz davom etadi. Jinoyatga jazo muqarrar, ammo ana shu jazodan qochib qutula olaman deb sodda insonlarni chuv tushirayotgan firibgarlar tez-tez uchrab turibdi. Ayniqsa kiber firibgarlar tomonidan ijtimoiy tarmoqlar yoki SMS xabarlar orqali turli havolalarga kirishga chorlash va buning natijasida shaxsiy ma'lumotlarni qo'lga kiritib, uning karta hisobidagi pullarni yechib olish holatlari ko'p kuzatilyapti. Mavzuni Sevinch Azamatova davom ettiradi. Instagramda faol qizlar va onlayn savdoni xush ko'ruvchilar uchun sun'iy intellektdan ajoyib yangilik. Videoni yo'qotib qo'ymaslik uchun saqlab oling va bizga obuna bo'lishni unutmang. Zo'r yangilik kutayotgan bo'lsa kerak kuzatuvchilar. Endilikda kiber jinoyatchilar foydalanuvchilarning suratlaridan noqonuniy va g'araz yo'llarda foydalanishga o'tishdi. Ularning shaxsiy ma'lumotlarini amallab qo'lga kiritishadi va plastik kartalaridagi barcha pullarini yechib olishadi. Yokida ularning nomlariga bankdan mikroqarz rasmiylashtirib, ularni moliyaviy tang ahvolga solib qo'yadi. Ismi sharifini oshkor etmaslik sharti bilan suhbatimizga rozilik bildirgan maftuni ham yaqinda kiber hujumdan aziyat chekdi. U jarayon qanday kechganini ham bilmaydi. Shunchaki kunlarning birida plastik kartasida pul mablag'lari yechilgan va hozirgi kunda maftuni ichki ishlar organlari xodimlarining tezkorlik bilan ko'radigan chora-tadbirlaridan umid qilishdan boshqa iloji ham yo'q. Vaqtimizni tejagani uchun ham odatda Telegram, Instagramda onlayn shopping qilib turaman. Instagramda xuddi shunaqa reklamali e'lonni ko'rganimda narsa zakaz qildim. Zakazingiz yetib boradi shu kuni, telefon raqamingizni bizga qoldiring deyishdi. Qoldirdim, hamda menga telefon qilishdi-da, sizga telefoningizga kod boradi, o'sha telefon kodni menga aytib bering deyishdi. Aytib bergan vaqtimda o'sha telefon raqamiga ulangan karta raqamimdagi hamma pullarni yechib olishdi. Vaholanki men o'z xarajatlarimga ketadigan hamma pullarni doim kartamda olib yuraman. O'sha paytda kartamdagi hamma pullarni yechib olishgani uchun men o'sha paytda to'g'risini aytganda tayin ahvolda qoldim. Ochig'i maftuna kiber hujumdan aziyat chekkan yagona ijtimoiy tarmoq foydalanuvchisi emas. Hatto biror bir ko'ngilochar platformadan foydalanmaydigan odamlar ham hakerlar tuzog'iga ilinib qolishi mumkin. Jimjimador va arzon aksiyalarga o'xshash yaltiroq reklama e'lonlari esa ko'pincha xo'rak vazifasini o'taydi. Ya'niki rasmini qo'yib, hozirgi kunda asosiy ko'p tarqalayotgan narsa o'sha qanaqadir konkurslar o'tkazish yoki bir nochor oilalarga yordam berish maqsadida xayriya jamg'armalarini tashkil qilishyapti. Biz Instagram o'ziga zapros beramiz. Bizga kerakli ma'lumotlarni ochiqlab beradi. Ya'niki, o'sha qaysi telefon orqali, qaysi raqamga bog'langan profilligini ko'rsatib beradi. O'sha orqali bizga kelgan o'sha fake account yaratgan fuqarolarni chaqirtirib, profilaktik suhbatlar o'tkazamiz. Bugun ko'pchilik kiber jinoyatdan aziyat chekmoqda. Shu bois ham yurtimizda ayni kunlarda kiber madaniyatni yuksaltirish oyligi targ'iboti o'tkazilyapti. Navbatdagi manzil esa poytaxtimizdagi Ishga Marhamat Mono markazi. Achinarlisi o'zganing mablag'iga ko'z tikkan hakerlar uchun jabrdiydaning ijtimoiy yoki jismoniy imkoniyatining ahamiyati yo'q. Aksar hollarda bolalar ruxsatsiz telefondan foydalanishi va ehtiyotsizlik tufayli hakerlar yuborgan biror bir havolani ochishga harakat qilishi, ba'zan esa nogironligi bo'lgan shaxslarning imkoniyati cheklangani hakerlarga juda qo'l keladi. Imkoniyati cheklangan fuqarolarimiz bor. Ular o'zlarini o'sha ijtimoiy hayotlarida kerak bo'lgan moddiy mablag'larini mana plastik kartalarda saqlashadi. Shu holatda agar ular kiber jinoyatga duch kelsa, ular o'sha moddiy mablag'lardan ajrab qolgan holatda ularda ikkinchi muammo hayotlarida duch keladi. Shu holatlarda oldini olish uchun mana ichki ishlar tomonidan ularga tushuntirish ishlari olib borilyapti. Shuningdek, o'tkazilgan targ'ibot tadbiri davomida kiber jinoyat hakerlar hujumiga duch kelganda eng birinchi bo'lib amalga oshirilishi lozim bo'lgan tadbirlar xususida ham ma'lumot berildi. O'zingni ehtiyot qil, qo'shningni o'g'ri tutma. Ushbu maqol hozirgi zamonaviy hayot uchun ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan. Sevinch Azamatova va Oybek Mahkamov zamon informatsion dasturi uchun.